One Piece'ni biz 1999-yilda aynan shu ko'rinishda ko'rganmiz. Hozirda esa u mana shunday ko'rinishda. Deyarli 30 yil ichida qaroqchilar haqidagi hikoya juda katta yo'lni bosib o'tdi. One Piece dunyodagi deyarli eng mashhur mangaga aylandi. Anime esa mingtadan oshiq qismlarni o'z ichiga oladi. One Piece uchun yodgorlik haykallari qo'yilgan, uning asosida teatrlar ishlangan, qahramonlar mashhur kompaniyalarning mahsulotlarini reklama qilishadi. Mangaka Eiichiro Oda esa Joan Rowling va Stephen King bilan bir qatorda ko'riladi. Shuningdek, dunyodagi eng ko'p sotiluvchi avtorlar qatoriga kiradi. Anime serialga o'z muhabbatini esa eng mashhur aktyorlardan tortib, eng mashhur politiklargacha bildiradi. Va aynan shuning uchun ham Netflix One Piece adaptatsiyasi bilan shug'ullandi va yaqinda uning 2-chi mavsumi ham chiqadi. Perfect. He really did it. Lekin aynan nimasi bilan u bizni o'ziga jalb eta oldi? Va u ozodlik haqida bizga nimalarni aytib berishi mumkin? Nega One Piece oddiygina sarguzasht animasi emas? Aksincha, ozodlik g'oyasini oldinga suruvchi katta bir roman desak ham bo'laveradi. Bularning barchasi bilan bu videoyimizda tanishamiz. Yosh! Yangi kokayning boshlanishi! 数年後の話だが、麦わらのルフィという海賊がこの海で名を上げる。